Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Turib ozdiradi, yoshartiradi, qonni ko'paytiradi. Keyingi paytlarda beholik kayfiyat tushishi, mushakdagi og'riqdan qiynalayotgan bo'lsangiz, ovqatdan oldin 2 osh qoshiqdan turib shirasini qabul qiling. Anemiya qiynasa, buning uchun turib nihobligicha qirg'ichdan o'tkazib, suvni sopol idishga solib, gaz pechining past olovida yarim soat saqlaysiz. Shifobaxsh malhamni kuniga 3 mahal 1 osh qoshiqdan ovqatdan 15 daqiqa oldin iching. 1 oyda shifo topasiz. Yana yaqinlaringiz va shaxsiy shifokoringiz bilan maslahatlashing. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.